namangan viloyati pop tumanidagi qo'shimunor qishlog'i aholisi shu qishloqdagi kollej yotoqxonasi koronavirus yuqtirganlikda gumon qilinayotganlar uchun karantin maskaniga aylantirilayotganda norozilik bildirmoqda qo'shminorliklarning ozodlikka aytishicha qishloqdagi oltmish to'qqizinchi umumta'lim maktabiga qo'shib berilgan bu yotoqxona qishloqning o'rtasida joylashgan aholi uylariga juda yaqin va atrofi izolyatsiya qilinmagan shu sabab qishloq ahliga jiddiy xavf solishi mumkin pop tumani hokimligi mulozimi barcha kasalxonalar karantinga olinganlar bilan to'lib bo'lgani uchun vaqtincha bu yotoqxonadan foydalanib turishga qaror qilinganini bildirdi tafsilotlar bilan men sadriddin ashur qo'shmilor mahallasida yashaydigan to'rt farzandli otaning aytishicha qishloq o'rtasida karantindagilarni saqlash aholi uchun jiddiy xavf tug'diradi biz ham vaziyatni tushunamiz lekin xavfni yanada oshirish kerak emas qishloqning o'rtasida kim bunday karantin zona qiladi bizning uyimiz ana shu yotoqxonada ellik metr həm həm bu yoqda atrof o'ralmagan izolyatsiya qilinmagan farzandlarim qari ota onam uchun bu juda xavf ham qishloqlarimiz ham bu qarordan norozi deydi qo'shmiodiklardan biri oltmish to'qqizinchi ta'lim maktabining ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchisiga ko'ra maktab hududida koronavirusda gumonlanganlarni saqlash hech bir qoidaga to'g'ri kelmaydi bu kollej binosi hozir maktabning ixtiyoriga o'tgan uchinchi kurslar va bizning o'n uchta sinf o'quvchilari shu kollej binosida o'qishadi kollejning yotoqxonasi bor qariyb o'n besh nafar o'quvchi shu yotoqxonada turardi bu yerda ichimlik suvining o'zi yo'q ichkarida hojatxonalar ishlamaydi kasal odam baribir hojatga tashqariga chiqadiku virus uchib qirq ellik metr yaqindagi uylarda yashaydigan aholiga yuqmaydi deb kim kafolat bera oladi bugundan boshlab xonalarni jihozlashga kirishishdi o'qituvchilar borib norozilik bildirsa hammasini haydab chiqarishyapti deydi o'qituvchi qo'shminor mahallasining ismi sir qolishini so'ragan faollardan birining aytishicha mahalla ahli bildirayotgan norozilikni tuman hokimligi inobatga olmayapti bugun ertalab tuman hokimligi va ichki ishlar bo'limidan kelishib ana shu yotoqxonaga joy qilamiz dedi mahallamiz raisi bu qishloqning o'rtasi xavf katta bo'ladi boshqa joy yo'qmi desa yo'q deyishdi işte. deputatimiz ham kelib norozilik bildirdi bor yo'g'i yigirma sakkizta odam hech narsa bo'lmaydi deb javob berishdi yotoqxonaning shunday oldida yetmishta zamonaviy kottej bor orqasida ham yonlarida ham uylar bor odamlar raisimizga murojaat qilib qo'ymang deb talab qilyapti raisning esa gapi hokimlikka o'tmayapti deydi mahalla faoli pop tuman hokimligidagi karantin masalalari bo'yicha mas'ul shaxs ismoil hayitboyev ozodlikning bu mavzudagi savolini eshitishi bilan aloqani uzib qo'ydi va u bilan qayta bog'lanishning imkoni bo'lmadi pop tuman hokimligining matbuotga gapirish vakolati yo'qligi uchun ismi sir qolishini so'ragan mulozimiga ko'ra karantinga olinayotganlarga joy qolmagani sababli hokimlik qishloq o'rtasidagi yotoqxonani tayyorlashga majbur bo'lgan karantinga olishga joy qolmadi yuqumli kasalliklar kasalxonamiz bor edi to'ldi xalqobodda kollej bor edi u ham to'ldi charter reys bilan olib kelinganlar ham bor kasalxonaning o'zida yuqtirib olib uyiga olib kelib oila a'zolari bilan muloqotda bo'lganlar ham bor uyg'ur qishlog'ida beshta mahalla tamoman karantinga olingan vaziyat jiddiy qo'shnilarga ilojsizlikdan vaqtincha joylashtiryapmiz atrofi izolyatsiya qilinadi toshkent yo'lida harbiy qism yonida konteyner kasalxona qurilyapti bir haftada bitib qolsa kerak keyin o'sha yerga ko'chiramiz deydi hokimlik mulozimi namangan viloyati hokimi xayrullo bozorov o'n ikkinchi aprel kuni aholiga murojaat qilib vaziyat jiddiy ekanligi karantin kuchaytirilgani haqida gapirgan edi